Joriy yilda maktablardan bitirgan o'quvchilarning qancha foizi oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirish uchun hujjat topshirdi? Ham test, ham ijodiy imtihon olinadigan yo'nalishlarda qanday o'zgartirishlar kutilyapti? Imtiyozli abituriyentlar kimlar? Test qoldiriladigan bo'ldimi? Ijodiy imtihonlarchi? Poytaxtimizda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tkazilgan abituriyentlarni ro'yxatga olishning yakuniy tahlillariga bag'ishlangan matbuot anjumanida bu haqda batafsil ma'lumot berildi. Davlat test markazi mas'ullari tomonidan taqdim etilgan ma'lumotlarga ko'ra, bu yil respublikamiz bo'yicha jami 91 ta oliy ta'lim muassasalariga 1,484,085 nafar abituriyent ro'yxatdan o'tkazilgan. Bu o'tgan yilgi raqamga nisbatan 417,559 ta yoki 39.1% ga ko'p demakdir. Brifing davomida shuningdek, eng ko'p hujjat topshirgan oliy ta'lim muassasalari ochiqlandi. Eng ko'p ro'yxatdan o'tkazilgan ta'lim yo'nalishlari va abituriyentlarning yosh bo'yicha reytinglari ham taqdim etildi. Birinchi o'rinda bu Samarqand Davlat Universiteti, u yerga 75,325 nafar. Shundan 32,903 nafari kunduzgi, 4,380 nafari kechki hamda 38,042 nafari sirtqiga topshirgan. Ikkinchi o'rinda Qarshi Davlat Universiteti, 58,118 nafar. Uchinchi o'rinda Andijon Davlat Universiteti, u yerga 57,498 nafar. Urganch Davlat Universitetiga 53,255 nafar. Hamda 5-chi o'rinda Termiz Davlat Universiteti, u yerga 51,787 nafar abituriyent ro'yxatdan o'tgan, ya'ni hujjat topshirgan. Brifing davomida ochiqlangan ma'lumotlarga ko'ra, bu yil qabul kvotasiga ko'ra tanlov ko'rsatkichlari o'rtacha 1 o'ringa 10,157 tani tashkil etmoqda. Alohida e'tibor talab qilinadigan ta'lim yo'nalishlariga keladigan bo'lsak, bu yerda majmuada 340 ta ta'lim yo'nalishini, demak, test sinovlari o'tkazilishi bo'yicha fanlar bloklar kesimida tasdig'ini topgan shular bo'yicha sinovlar o'tkaziladi. Demak, hali ham aniqmas, ijodiy test bo'ladi. Shunaqa. Chunki davlat test markazining vakolati yo'q narsada bu yerda. Agarda qanaqadir bir qo'shimcha o'zgarishlar bo'lsa, u yetkaziladi. Shuningdek, brifing davomida test imtihonlari o'tkaziladigan sana va joylar xususida ham ma'lumotlar berildi. Davlat komissiyasi tomonidan test sinovlarini o'tkazish muddati karantin cheklovlari bekor qilingandan keyin boshlash to'g'risida taklif berganmiz. Demak, bu muddat karantin muddatlari agar cho'ziladigan bo'lsa, masalan 15 avgustgacha, demak 15 avgustdan keyin bo'ladi. Agar karantin cheklovlari 1 sentyabrgacha davom etadigan bo'lsa, test sinovlarimiz sentyabr oyida o'tkaziladi. Katta sig'imli binolardan foydalanishi belgilangan. Bu binolar bo'yicha to'liq ma'lumotlar, ya'ni har qanday holatdagi u yerda binoni shamollatilishi, abituriyentlarning kirish chiqish holati, sanitar gigiyenik holatlaridan kelib chiqqan holda aniq xulosaga kelingandan so'ng bular hammasi albatta ommaga e'lon qilinadi. Imtihonlar sanasi va joylari haqidagi ma'lumotlar Davlat test markazi saytlari va ommaviy axborot vositalari orqali yetkazilishi ma'lum qilindi. Yana bir narsani aytish kerakki, muddatlarni orqaga surilishi, bundan abituriyentlarimiz va ota-onalar foydalanishi kerak. Ularga tayyorgarlik uchun vaqt bo'lyapti. Demak, shu qaysi fanlarni hozir ularda ma'lum qaysi fanlar bo'yicha test sinovlari o'tkazilishi, bu fanlarga, demak, astoydil yana tayyorgarligini qilish kerak. Test sinovlariga o'tkazish muddati 15 kundan keyin bo'ladimi yoki 1 oydan keyin bo'ladimi, demak, bu ularga qo'shimcha imkoniyat deb qarash kerak va shundan unumli foydalanish kerak deb hisoblayman.